بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Azizlar, navbatdan tashqari biroz shomga vaqtimiz bor, yarim soatcha. Bir jiddiyroq mavzu bor edi. Shu mavzuni avvalam bir biroz suhbatlashganmiz. Lekin hozir tosh shomgacha bu mavzu to'g'risida muqaddima yasatsak-da, Alloh nasib qilsa shomdan keyin ham gaplashsak degan rejamiz bor. Mavzu nima? Mavzu musulmon ummatimiz, millatimizning dini aqidasi e'tiqodini kalaka qilayotgan dahriylarning shubhali savollariga javob. Ya'ni dahriylar o'zlarining dunyoqarash e'tiqod tushunchalaridan kelib chiqmasdan musulmonlarning dunyoqarash va e'tiqodlaridagi haqiqatlarni chalkash tushuntirishlikka noto'g'ri fikrlarni o'rtaga tashab mantiqan o'zlaricha qo'shtirnoq ichidagi ya'ni mantiqan musulmonlarni ziddiyatga tushirishga urinishyapti. Kecha ham ba'zi o'rinlarda suhbatlashdik ba'zi birodarlarimizdan bilan, ya'ni mavzu nima? Islom e'tiqodiga ko'ra agar biz tuproqdan yaralgan bo'lsak, deyapti ular, agar tuproqdan yaralgan degan aqidaga e'tiqod qilsak, demak, u Odam alayhissalotu vassalomning yaralishligiga ishonishimiz kerak, deyapti dahriylar. Va nima deyishyapti oqibatida? Odam alayhissalotu vassalomdan barchamizni onamiz bo'lgan Havvo onamizni yaratilganiga ishonishimiz kerak deyishyapti. Va ortidan nima deyishyapti? Ulardan tug'ilgan farzandlar o'zaro bir-birlari bilan nikohlanishgan va bu incest, ya'ni oralarida mahram aloqasi bo'lgan, ya'ni mutlaqo nikohlanishligi harom hisoblangan odamlar o'zaro bir-birlari bilan nikohlanish oqibatida odamlar tarqagan degan tushuncha bor deyishyapti. Mana shu savol ko'p joylarda ham beriladi. Musulmonlarni e'tiqodi aqidasini biroz shunaqa shunga o'xshagan shubhali narsalar bilan chalg'itishga uringan odamlar bo'ladi. Musulmon ekanmiz, aqidamiz, e'tiqodimizni himoya qila oladigan saviyaga, mantiqqa, ilmga ega bo'lishimiz kerak. O'sha ma'noda shu suhbatni biroz zaruriy deb bilyapmiz va aytishga o'rtoqlarimiz, birodarlarimiz, yaqinlarimiz bilan o'rtoqlashishlikka urinib ko'ramiz. Avvalo bu dahriy tushunchadagi odamlarning mana bu savoli mantiqan ziddiyatlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni savol beruvchi odamlar e'tiqod tushuncha, dunyoqarashda o'zlari ishonmaydigan narsalarni sizni bizga berib, bunga nima deysizlar, bunga nima deysizlar qilib musulmonlarning fikrini biroz soddaroq, ilmiy saviyada biroz yangi bo'lgan musulmonlarni ziddiyatga tushirishga urinishadi. Lekin Alloh subhanahu va taolo dunyoni yaratar ekan, dunyo qonuniyatlarini albatta asos bilan yaratgan va dunyo qonuniyatlari dunyoga tegishli ekanligini bildirgan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo qandaydir qonuniyatlarga bo'ysunadigan zot emas. Alloh subhanahu va taolo qonunlar yaratadi, u qonunlar yaratilgan mahluqotlarga tegishli bo'ladi. Endi shu o'rinda musulmon inson nimani bilish kerak? Shu o'rinda musulmon inson butun dunyoda mavjud bo'lgan sistema, tizimning qonun qoidalaridan xabardor bo'lishimiz kerak. U qonun qoidalar nima? Agar qonun bo'lmasa, qilingan ish gunoh deb aytilmaydi. Mana birinchi
asos. Mana shu asosni biz har doim, har daqiqa bunga o'xshagan mavzularda ularga berishimiz kerak. Ya'ni musulmonlarning fikrlarini ziddiyatga tushirmoqchi bo'lgan odamlarga aytishimiz kerakki, qonun ijrosi o'rtaga qo'yilmas ekan, ya'ni qonun ishlab chiqilmas ekan, jinoyat deb nomlanmaydi hech bitta amal. Qachon qonun ishlab chiqilsa va o'sha qonunga keyin buzilgandagina jinoyat deb hisoblanadi. Mana shu qoida bor. Mutlaq barcha mamlakat, barcha tuzum, barcha dunyo qarashda bu bor. Islom dunyo qarashi ham mana shu asosni o'rtaga qo'ygan. Biz musulmonlar sifatida qonun joriy qiladigan zot Alloh subhanahu va taolo ekanligiga e'tiqod qilganmiz, iymon keltirganmiz. Va bu qonunlarni bizlarga olib keladigan payg'ambarlar kelishligiga iymon keltirganmiz. Biz o'zimizdan o'zimiz qandaydir qonun tuzib oladigan millat ummat emasmiz. Bizga nima halol, nima harom, nima haq, nima botil ekanligini ko'rsatadigan zot kelgan. Bunga iymon keltirganmiz. Mana shu iymon bilan kelishmaguncha dahriylar bu savollarni Odam alayhissalomdan farzandlari o'zaro nikoh orqali tarqalgan, bularni insest deyiladi, jinoyat, zino deyiladi degan gapni berishga haqlari yo'q. Modomiki biz iymon keltirgan iymon asoslariga kelishmaguncha. Farazan aytaylik, men buni ba'zi misollarni ham keltirdim. Sochlarimiz ham patak bo'lib ketdi. Xo'p. Farazan futbol o'ynamoqchi biz bilan dahriylar. Futbol o'ynaymiz deyishibdi-da, stadionga tushsak bir dona varatar bor. Darvozani bir dona qurib qo'yishgan, u darvozaga bizni turg'izib qo'yishib, ertalabdan kechgacha faqat sizlarga hujum qilamiz deyishibdi. Ularda darvoza yo'q. Nima bo'ladi? Qanaqa o'yin bo'ladi? O'yin natijasi nima bo'ladi? 1000 yil u darvozani himoya qilganingiz bilan baribir bir kun gol urishadi ular. Chunki ikkinchi darvoza yo'q. Ikkinchi darvozani qo'ymagunga qadar ularning berayotgan savollari mantiqan ziddiyat deb qarash kerak. Ya'ni biz iymon keltirganmiz. Alloh subhanahu va taolo bizlarni Odam alayhi salatu vassalom va u kishidan yaralgan momo Havvo onamizdan va ularning farzandlaridan bizlarni yaratgan. Tarqali shunday bo'lgan. Endi bu narsaga masalan deylik, dahriylarda jinoyat deb nomlanadigan qonun yo'q dahriy e'tiqodida. Dahriy e'tiqodida turgan bir masalan ateist dahriy insonda mana bu narsa jinoyat, mana bu narsa jinoyat emas degan qonuniyat yo'q. Ha, bunday qonuniyati yo'q odam nima uchun bizdan qonun talab qilyapti? Ya'ni insest jinoyat sifatida talab qilyapti. Mana bu narsalarni ham savolda berilayotgan ziddiyatlardan. Endi islom e'tiqodi nima? Biz musulmonlarmiz, musulmon bo'lganimiz uchun yuqoridagi aytilgan e'tiqodga nas orqali, Qur'oni Karim oyatlari orqali kelgan xabarlarga ishonamiz. Alloh subhanahu va taolo tuproqdan Odam alayhissalomni yaratdi. Va Odam alayhissalotu vassalomning o'zlaridan va xalaqa minha zawjaha, u kishining zavjalarini, ayollarini yaratdi. Havvo onamizni yaratdi. Va ularning ikkalalaridan butun yer yuziga insoniyat zotini taratdi. Mana bu bizning e'tiqodimiz. Endi yana shu joyda bir narsa bor. Qonunlar, shar'iy qonunlar bor. Ya'ni tabiiy qonunlar bor. Ya'ni tabiatga muvofiq bo'lgan qonunlar bor, shariatga muvofiq bo'lgan qonunlar bor. Tabiatga muvofiq bo'lgan qonunlarda ixtilof yo'q. Hamma uni birdek qabul qiladi. Kofirga ham, musulmonga ham u bir xil ta'sir qilaveradi. Uning ta'siri o'zgarib ketmaydi. Misol uchun, erkak bilan erkakning nikohlanishidan farzand dunyoga kelmaydi. Mana bu tabiiy jihatdan man qilingan qonunlardan biri hisoblanadi. Bugungi kunda bu tabiiy qonunlarga ham tajovuz qilyapti. Mana bu turli xil Yevropa madaniyati, xurfikrlilik deyotgan ba'zi toifalar.
Bularını ortasında 1000 yıl nikah bo'lgani bilan o tabiatan o qabul bo'lmaydi bu. Lekin shar'iy qonunlar bor. Shar'iy qonunlarda tabiatan natija hosil bo'lishi mumkin. Tabiatan natija hosil bo'lishi mumkin. Misol uchun deylik, farazan deylik, harom bo'lsa-da, harom bo'lsa-da zino orqali bola paydo bo'lishi mumkin. Natija paydo bo'lishi mumkin. Zino harom. Zino shariat nuqtai nazaridan harom qilingan, lekin bu haromni buzib turib amal qilib, shunga men zino orqali hayot ko'raman degan bir jirkanch inson unga amal qilsa, natija hosil bo'ladi. Undan bola paydo bo'ladi. Uni nasabi sobit bo'ladimi? Misol uchun zino qilgandan keyin ham otasi ma'lum bo'lsa, misol uchun shunga o'xshagan narsalar yuzaga chiqadi. Shuning uchun qonunlarni ham tartibi bor. Ba'zi qonunlar bor, shar'iy jihatdan o'zgarib turadi. Tabiiy, tabiat jihatidan bo'lgan qonunlar Alloh subhanahu va taolo istisno qilmasa o'zgarmaydi. Misol uchun er-xotinlikdan farzand dunyoga keladi. Bu tabiiy qonun, qonuniyat. Alloh taolo istisno qiladi, ba'zi o'rinlarda Odam alayhissalomni otasiz, onasiz dunyoga keltirdi. Havvo onamizni onasiz dunyoga keltirdi. Iso alayhissalotu vassalomni otasiz onadan dunyoga keltirdi. Bu tabiiy qonunlarga Alloh subhanahu va taoloning istisnosi. Xohlasa xohlagan ishini qila olasligiga dalil bu. Endi shar'iy qonunlar avval Odam alayhissalom davridan bugunga qadar bo'lgan, ya'ni Muhammad alayhissalotu vassalomning shariatlariga qadar bo'lgan qonuniy shar'iy qonunlar o'zgarib kelgan. Mana shu jihat islom e'tiqodidagi, islom tushunchadagi, tushunchasidagi yaralishni mantiqiy asosini yuzaga chiqaradi. Dahriylar buni tan olmasalarda. Odam alayhissalotu vassalom bilan Havvo onamizdan zurriyatlar tug'ilardi. Ular juft bo'lib tug'ilishardi. Bitta qorunda bir o'g'il, bir qiz bo'lardi. Ikkinchi qorun, ya'ni ikkinchi tug'ilishda bir qiz, bir o'g'il bo'lardi. Alloh subhanahu va taolo bor shariat, bor mavjud holatlarda ularning bir qorundagi aka singilni nikohini harom qildi. O'sha paytdagi shariat edi shu. Avvalgi qorun bilan keyingi qorunni quda andachilik qildirdi. Qarindoshlik, qarindosh deymiz biz. Qarindoshlik biroz uzoqlashtirildi. Nima uchun? Shar'iy qonun shuni taqozo qilardi. Aslan Alloh subhanahu va taolo tuproqdan odamni yaratdi deganimizda ham Alloh taolo tuproqqa muhtoj emas edi. Odamdan Havvo onamizni yaratdi deganda Havvoga, ya'ni erkakning jufti bo'lgan ayolga, ya'ni Odam alayhissalomga muhtoj emas edi. Alloh taolo kun desa, bo'l desa bo'laverardi. Va Odam bilan Havvodan tarqayotgan zurriyatlarni, birinchi qorun bilan keyingi boshqa qorunlarning nikohlarini shar'iylashtirdi. Alloh taolo insonni tarqatishlikda bunga ham muhtoj emas edi. Har bitta o'g'liga alohida ayolni yaratib, shu ayol bilan juftlashsak davom etsa bo'laveradigan qilib qo'yishi mumkin edi, lekin Haq subhanahu va taolo insonlarga dunyo sababiy qonuniyatlariga bo'ysunishlari uchun bu qonunlarga amal qilishligini ko'rsatdi. Uylanmasak farzand bo'lmasligini ko'rsatdi. Va o'sha Odam alayhissalomning ilk yer yuzidagi shar'iy qonunlarida boshqa inson yo'q. Odam bor, Havvo bor, farzandlar bor. Farzandlarni davom etishligi uchun nima qilish kerak? Eng uzoq qarindoshlarni nikohlash kerak. Shariat shu edi. Biz yuqorida aytgan qonuniy shariatlarning tabiiy qonuniyat va shar'iy qonuniyatlarda aynan mana shu shariat o'zgarib turdi. Odam alayhissalom davrida shunga imkoniyat, shu vaziyat bor edi. Keyinchalik o'zgarib, inson zoti taraqqiyotga, kamolotga yetganda endi o'zgarmaydigan shar'iy qonuniyatlarni joriy qiladigan asosga zarurat tug'ildi. Bizga zarurat tug'ildi. Allohga unaqa zaruriyat yo'q. Alloh taolo muhtoj emas zot. Bizga zarurat tug'ildi. Va Haq subhanahu va taolo Muhammad alayhi salatu vassalomga
avvalgi shariatlardagi barcha kemtik bo'lgan, og'ir bo'lgan, ummat uchun, insoniyat uchun qiyin bo'lgan narsalarni hammasini yengillatdi va qiyomatga qadar o'zgarmaydigan Qur'oni Karim, sunnati nabaviyani nozil qildi. A'rof surasida bo'lsa kerak, Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. آية كريمة ده الله سبحانه وتعالى بز أمة محمد عليه الصلاة والسلام نين أمتنا maqtab aytayaptiki, bu ummat shunday ummatki, ular rasul va nabiy bo'lgan ummiy zotga ergashishadi. Ummiylikdan murod ona degani. Onadan tug'ilgandek insonni ummiy deyiladi. Ya'ni o'qishni, yozishni bilmaydi, o'rganmagan. O'qish, yozishni o'rganmagan. Bu ilmsiz degani emas. O'qish, yozish ilm degani emas, aynan ilmni o'zi degani emas. O'qish, yozishni bilmaslik johillik ham degani emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning misollarida buni ko'rish mumkin. U zot onadan tug'ilgan holatida yozuv chizuvni o'rganmagan zot edilar. Shu ummiy zotga ergashamiz biz. Bu zot yajidunahu maktuban indahum fit tavroti val injil. Yahud va nasorolarning huzurida Tavrat va Injilda ismlari zikr qilingan, yozilgan, maktub bo'lgan zot edilar. Ularni amri ma'ruf qilardilar, ma'rufga buyuradilar, va yanhahum anil munkar va ularni munkardan qaytaradilar, va yada'a anhum israhum ummatning zimmasidagi og'ir yukni oladilar, ko'taradilar. Wal aghlal allati kanat alayhim bo'yinlaridagi zanjirni, kishanni yechadilar. Mana bu oyat shar'iy nuqtai nazardan ba'zi qonun qoidalarining o'zgarib kelganligiga dalolat qiladi. Bu bizni islom aqidamiz bu bizni. Bizning bu islom aqidamizning naqadar mantiqqa asoslangan ekanligida shak shubhamiz yo'q. Dahriylar buni tushunmayotgan bo'lsa, ularning tushunmayotgan vintlarida iymon yo'qligi uchun tushunishmayapti. Grip bo'lib qolgan odam og'iz ta'm bilmaydi-yu. Chunki og'izdagi ta'm bilish sezgi retseptorlari ishlamay qoladi. Xuddi shun singari iymon keltirmagan odam qanaqasiga bu mantiqni qabul qila oladi? Va albatta qabul qilmaydi. Biz musulmonlar bu mantiqni o'rganib bilib, ularga qarshi tura oladigan ilmga ega bo'lishimiz uchun buni muhokamasini, munozarasini qilyapmiz. Odam alayhissalom davrida nikoh mavzusi shunaqa edi. Nikohda Odam alayhissalotu vassalomning farzandlaridan birinchi qorinni ikkinchi qoringa nikohlardilar. Qobil bilan Xobilning o'rtasidagi tortishuv shundan kelib chiqdi. Qobil o'zi bilan birga tug'ilgan singlisini olishlikka janjal qildi, men buni olaman dedi. Va shuning orqasidan hasad yuzaga chiqdi, shuni orqasidan qatl yuzaga chiqdi. Shariat harom qilganligi uchun Qobilga o'zining singlisini Odam alayhissalom olib bermadilar. O'sha davrda ham bu qonuniyat bor edi. Faqat bor vaziyatdan, bor imkoniyatdan foydalanib, o'sha imkoniyatda keyingi qorinni nikohlashlik kerak edi Odam alayhissalom. Keyinchalik insonlar ko'paydi. Uzoqlashgan sari qarindoshlik uzoqlashib bordi. Ana endi bitta ota-onadan tug'ilganlarni nikohi harom qilindi. Mana shar'iy qonuniyatlar bilan harom qilindi. Amakini qizini, ammaning qizini olish shar'iy nuqtai nazardan joiz. Emizishgan o'zaro emizikli bo'lmasa, razoat o'rtada sobit bo'lmasa, bularni joiz qildi. Musa alayhissalotu vassalom davridagi shariat o'ta og'ir
talablarni o'rtaga qo'yardi. Ulardan bittasi nima? Musa alayhissalomning qavmi agar gunoh qilsa, gunohidan tavba qilishlikning yagona yo'li o'zini o'zi o'ldirish edi. Faqtulu anfusakum. O'zingizlarni o'zingizlar o'ldiringlar dedi Musa alayhissalom o'zining qavmini buzoqqa sig'ilganlik jinoyati, gunohini yuvishlik uchun yagona yo'li o'zini o'ldirish edi. Hozir o'zini o'zi o'ldirish gunoh, gunoh kabiralardan hisoblanadi. Hozir mavzuni nuqtalaymiz, keyin shom o'qib chiqib barkamizga suhbatlashamiz. Musa alayhissalom davrida kiyimlarni yuvish, kiyim najosat bo'lsa, uni yuvish bilan poklanmas edi. Kesib tashalardi. Badanga, kiyimga najosat tegsa, o'sha kiyimni yechib, yuvib tozalanmas edi. Kesish bilan tozalanardi. Bizda 3 marta yuvasiz, najosat pok bo'ladi. Isa alayhissalotu vassalomning qavmining ibodati faqat va faqat cherkovga borganda ibodat edi. Boshqa joyda ibodat bo'lmas edi. Bizda yer yuzining hamma joyi sajdagoh qilindi. Isa alayhissalom, Musa alayhissalomning qavmi kechasi agar bu gunoh qilsa, ertalab ko'chaga chiqsa, eshigiga katta qilib yozib qo'yilardi. Bu falonchi inson falon gunohni qildi deb. O'sha gunohidan tavba qilmaguncha yozuv o'chmay turardi. Odamlar bilardi uning qilgan gunohini. Bizda astag'firulloh bilan hamma gunohimizni Alloh taolo kechiradi. Samimiy bo'lsak va gunohlarimizni berkitadi. Mana shar'iy nuqtai nazardan shariat o'zgarib borishligida islomning tushunchasi, aqidasi, ilmiy asoslari. Buni tan olmayotgan, tan olishni istamayotgan dahriylarga bunga o'xshagan mavzularimizda biz ilmiy manbaga ega bo'lishimiz kerak. Birodarlar, shom bo'ldi. Shomdan keyin inshaalloh Alloh nasib qilsa suhbatlashamiz. Yangi mana joyda yangi joy ochilgan, bir turk arkadaşımız ochgan. Balki o'sha yerga kirib o'sha yerda qilarmiz. Muzikasini o'chirib qo'ya olsak bo'lmasa biroz tinchroq joyda. Afiyet kebab döner degan kafe ochilgan. Sizlarga yana bir ko'rsatib qo'yaymi? Ko'rinyaptimi? Xullas. Biroz reklama ham qildim. Farzandlik bo'lganimiz, qizlik bo'lganimizni tabriklayapti birodarlarimiz. Barchalariga Alloh subhanahu va taolo tabriklarini, bizga nima niyat, nima yaxshilik ilinayotgan bo'lsalar, Alloh taolo ularga muzoaf muzoaf niyatlaridan ziyodasini bersin. Inshaalloh yaxshilik, hidoyat qiyomatda bizlarni jannatga kirishimiz uchun sabab bo'ladigan farzandlardan bo'lishini nasib qilsin. Birodarlar, hozircha yengilroq xayrlashib turamiz. Shomdan keyin inshaalloh yana suhbatlashamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.